Ko'ramiz bugun radarimizga kimlar tushgan ekan. Kambag'al bo'lish ham zo'rda. Do'sting ham bo'lmaydi, qizlar ham bo'lmaydi. Atrofing top-toza. Narxi qancha mehrni qo'yding? Hammasini sotib olaman. Men mazanga uray seni. Shunaqangi mazangni qochirib qo'yaman. Bir umr bemaza bo'lib o'tib ketasan, tushundingmi? Wow. Hozir mana bu effektni topib oldim. Ko'k ko'z zo'r ketar ekan menga. Как русский. Hech kim o'zbek demaydi. Men tupoyman. Tupoy. Tupoy deyishadi hammasi. Siz tupoy ekansiz. Jiki chan mı kim bu? Yop, bana on bang çabile. Aa! Hıçaksı yaptı mı? Ali qimmat baho dog' bo'lgan semishka pista yog' zaytun yog' yoki paxta yog'i bo'lish shart emas. Oddiy yog'ni olib. Qal birader, bu gapga tushmaysanmi sen ya? Bizdalaylar ko'paydi. O'g'il bolalarda lafzi qolmadi, hamiyat qolmadi, subuti yo'q, va'davozlik ham yo'q. Rash degan narsa qolmadi. O'g'il bolalar hezalak o'zini ayollardek tutadi, yurishi, turishi va ayollarga o'xshaydi hamma qilig'i. Ayol bo'lib olyapti. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam nima dedi? Allohning la'nati bo'lsin dedi.